Rahmat, tabrik uchun. Endi bunaqa musobaqa birinchi bo'lgani uchun hayajon bo'ldi birinchi o'yinda. Bu o'yin qiyin bo'lgan bo'lsa ham, bizga haqqoniy g'alaba qozondi deb o'ylayman. Ne, может, birinchi taymdagi momentlarni alamidami yoki charchoq bo'lgani uchunmi, может, tushanga qiyin o'yin o'tkazdi ikkinchi taymda. Birinchi taymdagi momentlarni urmaganimiz uchun qiynaldik. Komanda emas, O'zbekistonni nomidan deb o'ylayotganlarga rahmat kattakon. Voilà.